Ma'lumki, Namangan viloyatida Prezident Shavkat Mirziyoyev ishtirokida kambag'allikdan farovonlik sari 3-xalqaro forumi bo'lib o'tdi. Unda aholining turmush darajasini oshirish, kambag'allikni qisqartirish va hududlarda kompleks rivojlantirish masalalari muhokama qilindi. Forum doirasida xalqaro tashkilotlar bilan yangi hamkorlik shartnomalari imzolandi. Energiya samaradorligini oshirish bo'yicha kelishuvlarga erishildi. Mavzuni muxbirimiz davom ettiradi. Yurtimizdagi ijtimoiy soha obyektlari, xususan bog'cha, maktab va shifoxonalarda energiya tejamkor texnologiyalar qo'llanilmagani bois issiqlik energiyasi iste'molliligi o'rtacha 350 kWm2 tashkil etmoqda. Joriy yilda O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzurida energiya samaradorligi milliy agentligi tashkil etilib, ayni muammolarni bartaraf etish ishlariga jiddiy e'tibor qaratilmoqda. Hozirda biz ILF injiniring kompaniyasi bundan tashqari Yaponiyaning yuksak tajribalarini olmoqdamiz va ularni kerak bo'lsa shaharsozlik normalarimiz bilan uyg'unlashtirib, standartlarimiz bilan uyg'unlashtirgan holda amalga oshirmoqdamiz. Bu agentligimizni asosiy maqsadi, ya'ni butun respublika miqyosida energiya samarador bino inshootlarini, kerak bo'lsa nol energiya binosi loyihalarini ham ilgari surmoqdamiz. Albatta bu loyihalarni kelgusida amalga oshirish bu bizning agentligimizning asosiy maqsadi hisoblanadi. Agentlik dunyo hamjamiyati bilan yaqin hamkorlikda ishlab, xalqaro moliya institutlaridan jalb qilinayotgan mablag'lar doirasida 2026-yildan boshlab 100 dan ortiq shifoxona va poliklinikalar, 400 ta maktab va 300 ta bolalar bog'chalarining energiya samaradorligini oshirish, ularni qayta rekonstruksiya qilishni rejalashtirgan. Xalqaro mutaxassislar xulosalariga ko'ra, isitish tizimlarini yangilash orqali energiya tejamkorligini 20% gacha, binolarni izolyatsiyalash hisobiga esa 40% gacha oshirish imkoniyati mavjud. Chortoq tumanidagi bitta maktab va bitta maktabgacha ta'lim muassasasi va shifoxonada issiqlik izolyatsiyalari bilan ta'mirlash va geliy kollektorlar, quyosh panellari va issiqlik nasoslarini o'rnatish rejalashtirilmoqda. Ushbu loyihaning natijalariga ko'ra respublikamizning 14 ta hududlarida ham joriy qilish orqali biz energiya samaradorligini oshirish va aholiga qulay shart-sharoitlar yaratishni maqsad qilganmiz. Uy-joylarning energiya samaradorligini oshirishda aholini rag'batlantirish mexanizmlari hamda ularga qulayliklar yaratish uchun O'zbekiston Respublikasi tovar xomashyo birjasi operatorligida energiya samaradorligini oshirish raqamli platformasi ishlab chiqildi. Platforma orqali fuqarolar yashil ta'mir kreditlarining 4% qismini qoplash, energiya samarador qurilmalar uchun subsidiyalardan foydalanish imkoniyatiga ega bo'ladi. Forum doirasida Yaponiya Xalqaro hamkorlik agentligi, O'zbekiston Respublikasi Iqtisodiyot va Moliya vazirligi, Investitsiyalar, sanoat va savdo vazirligi hamda Energiya samaradorligi milliy agentligi o'rtasida O'zbekiston maktablari va shifoxonalarining energiya samaradorligini oshirish loyihasi yuzasidan hamkorlik shartnomalari imzolandi. Yaponiya Xalqaro hamkorlik agentligi 1974-yilda Yapon hukumati tomonidan tashkil etilgan. O'zbekiston bilan hamkorlik aloqalarini o'rnatganimizga esa 30 yildan ko'proq vaqt bo'ldi. Tashkilotimiz tomonidan mamlakatingizdagi sanoat, sog'liqni saqlash, ta'lim sohalari hamda energiya tejamkorlik yo'nalishlarida ko'plab ishlarni amalga oshirganmiz. Bugun esa biz O'zbekiston hukumati vakillari bilan bir qishloq, bir mahsulot degan konsepsiya asosida hududlar infratuzilmasini yaxshilash, energiya samarador loyihalarni amalga oshirish borasidagi kelishuv anglashuv memorandumini imzoladik. Bu orqali Yaponiyaning maxsus konsepsiyasi asosida ishlarni amaliyotga joriy etishni maqsad qilganmiz. Shuningdek, energiya samaradorligi milliy agentligi va Birlashgan Millatlar Tashkiloti taraqqiyot dasturi o'rtasida O'zbekistonda energiya servis kompaniyalari ESCO bozorini rivojlantirishga qaratilgan anglashuv memorandumi ham imzolandi. Mazkur hujjat mamlakatda barqaror rivojlanish maqsadlari doirasida energiya samaradorligini oshirish, iqtisodiyotning turli tarmoqlarini moliyalashtirish mexanizmlarini joriy qilish hamda xususiy sektor ishtirokini kengaytirishga qaratilgan. Bugun ikki muhim kelishuvni imzoladik. Birinchisi Iqtisodiyot va Moliya vazirligi bilan amalga oshirildi. Uning asosiy maqsadi Surxondaryo yoshlarini doimiy daromad bilan ta'minlash orqali kambag'allikni qisqartirish. Ikkinchi loyiha esa energiya samaradorligini oshirish va ESCO bozorini rivojlantirishga qaratilgan. Bu energiya iste'molini optimallashtirish, xarajatlarni kamaytirish va xususiy sektor ishtirokini kengaytirishda muhim ahamiyatga ega. Ayni kelishuv uglerod chiqindilarini kamaytirish, yashil iqtisodiyotga o'tishda yordam beradi. Buning natijasida energotejamkor loyihalarni ishlab chiqariladi. Atrof muhit muhofaza qilinib, aholi turmush sharoiti yanada yaxshilanishga erishiladi. Energiya samaradorligiga erishish iqtisodiy, ekologik va ijtimoiy sohalarda yangi imkoniyatlar ochadi. U tabiatni muhofaza qilish, ekologik barqarorlikni ta'minlash va yashash muhitini yaxshilashga xizmat qiladi. Eng asosiysi, energiya samaradorligi mamlakatning energetik xavfsizligini mustahkamlab, barqaror rivojlanish va aholi turmush sifati oshishiga zamin yaratadi.